baktinge olgunça şirik bulayman. Babayın bilen bu inler minsin gene. Ulgaygende rahatı körüb yüreymen. Umar otun borar sıra tohtemez. Dünyada güzeller singe uçamak. Karışırım sözün derdimin dermanı. Siz ne yaşı köremen ana desen bas. Alem şadlıkların sendedir kızım. Hayatım yaratken yar yıldızım. Yaratken ya sanalar bulsun min bol. Bu hayat ne çünkü baktım ya sen bas. Alem şadlıkların sendedir kızım. Hayatım yaratken yar yıldızım. Yaratken ya sanalar bulsun min bol. Bu hayatta çünkü baktım ya sen bol. Bu hayatta çünkü baktım ya sen bol. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, assalomu alaykum. Feruza bonu, sizni bugungi konak-koningiz bilan tabrirlash maqsadida minglab-minglab muxlislarning qalbiga kirib borayotgan mehribonman tabir loyihasi sizni bugungi konak-koningizda oldizda turganimizdan juda xursandmiz. Bugungi tavallud ayyomingiz, bugungi konak-koningiz muborak bo'lsin. Bitta qarsa ochib qo'ying. Savol bermoqchiman hozir. Bizani komandamizni, bizani jamoamizni sizni bugun uch kunlik kuningizda kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimni taklifi bilan, kimni tashabbusi bilan hozir sizning oldingizda turibmiz? Onam, o'yinchonim. To'yota bitta qarsa cho'lib qo'ying, to'pqalar uchun. Bugun men uchun eng yaqin bo'lgan insonimni, men uchun eng yaqin bo'lgan qizimni, farzandimni shukrona kuni, shodona kuni ekan. Men hozir musofir yurtda bo'lsam-da, mana shu qizim bilan doimo qalban birgaman. Qizimni ko'proq yaxshi ko'rishimni aytinglar. Mana shu qizimni hech kimdan kam qilmasdan tarbiyalash uchun har qanaqa xizmat bo'lsa, men borimni beraman deb aytib yubordilar. Qizim musofir yurtda bo'lishimdan qat'iy nazar, qayerda bo'lsa ham oldimda bo'ladimi, uydami, mehmondorchilikdami? Qayerda bo'lsa ham hayoti shirin bo'lsin, kelgusi hayotlari totli bo'lsin. Kelajakda xalqimizga kerakli inson bo'lib yetishsin deb ajoyibda tort buyurtmagan ekanlar. Bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlar. Xursandmiz Feruza bonu. Bizani kelishimizni kutganiz bugun? Yo'q. Qanaqa bo'ladi deb o'ylaganingiz? Mana qarang, inson shodona kuni, shukrona kuni yaqinlashgan sari hammamiz xayolimizdan o'tadi-da, bugun yoki ertaga shodona kunimni, shukrona kunimni nishonlayman deb xayolidan o'tadi. Sizning xayolingizda nimalar o'tdi bugun? Lekin shu o'yinchonim shu narsa daraja qilibdilik, umuman kutmagan turman buni. Onajonim juda ham yaxshi ko'raman. Mayli, gapiring onajonizga, o'zidan kameradan mana kuzatib turibdilar. Nima gaplaringiz, nima tilaklaringiz bor onajonizlarga? Nima deb ishontiramiz, nima deb va'dalar berib olamiz? Qarang, bugun sizga shunday surpriz, shunday quvonch ulashtirdilar onajonizlar. Darajasini juda ham yaxshi ko'raman. Siz albatta siz aytganday qiz bo'lib yetishaman. Sizni tilaklaringiz albatta ro'yobga chiqaraman. Qarsanglar eshitilmayapti, qarsanglar. Xursandmisiz? Kayfiyat ancha ko'tarildimi? Kamera zaten olup geliyor. Bana hazır bizden asosiy tashkilotchimiz bilan telefon orqali bog'landik. Assalomu alaykum, yaxshi misiz? Yaxshi misiz? Manzilda adashmadikmi? Bugungi kun shukrona kunini nishonlayotgan tug'ilgan kun sohibasini qaysi samimiy gaplar bilan tabriklab qo'yamiz? Yig'lamang, mayli. Biz bugun hozir sizdan yaxshi, ajoyib samimiy tilaklar eshitmoqchi biz.
Yani işlerimiz ona canlardan. Marhamat Nilüfer abi. Sizgem rahmat. Qayerda bo'lsangiz ham sog' salomat bo'lishga majbursiz. Shunaqa oila a'zolaringizdan o'zingiz uchun eng yaqin bo'lgan insonlaringizdan mehr ulashdan charchaman. Katta rahmat. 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 Feriza bola xursandmisiz? Kayfiyatingiz ancha ko'tarildimi? Qarang, onajonimiz sizga shunday surpriz, shunday sovg'alashgan ekanlar. Endi bundan buyog'iga mana shu onajonimizni bergan tarbiyalarini oqlab, kelajakda xalqimizga, yurtimizga, mana o'qituvchilarimiz ta'limini oqlab, kerakli inson bo'lib uchun yetishish maqsadida hozir mana shu kameramizga qarab onajonim va ustozlarimni bergan tarbiyalarini doimo oqlayman deb va'da berish kerak. Onajonim va ustozlarim bergan tarbiyalarni albatta oqlayman. Rahmat. Bundan tashqari mana shu Feruza qizimizni kamol toptirishda tarbiya berishda yana bir insonni o'rni bor. Sinf rahbarlari Shododa opa. Musofir yurtdagi Nilufar opa tomonidan ushbu bo'limizdan sizga. Rahmat. Ustozlar nomidan kimdan samimiy tilaklar eshitamiz bugun Feruza qizimizga atab? Rahmat. Sog'lom bola bo'lsin. Marhamat. Bugun Feruza qizimni tavallud ayyom bilan tabriklayman. Dunyodagi barcha ezgu tilaklarni tilayman. Qachon ota-ona baxti bo'ladi? Qachon farzandini ortig'idan, farzandini orqasidan uni baxtini, faxrlanishini, uni yutug'ini ko'rib baxtli bo'ladi. Mana o'ylaymanki, Feruza qizim onasiga ana shunday baxtni hadya qiladi kelajakda deb o'ylayman. Doimo ana shu Feruza qizim baxtini ko'rib, inson onalari kamolini ko'rib yursinlar, 100 yoshga kirsin Feruza qizim. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Qarsanglar, xolos. Baqa, yana kimdan eshitamiz? Ustozjonlar. Keling. Uchun maktab uchun kutilmagan holat bo'ldi. Shunday bir surpriz bo'ldiki, Nilufarxon, ana bizani kuzatib turgan bo'lsangiz, eshitib turgan bo'lsangiz, bu juda yaxshi bo'ldi-da mana qishloqimiz uchun. Men bilgan taqdirimda umuman 350 nafar o'quvchini olib chiqqan bo'lardim-da. Buni ko'rsin edi o'quvchilar. Bizani mana shu chekka bir hududimizda, chekka bir qishlog'imizda shunday bir ana uzoq yurtda bo'la turib shunday kayfiyatni ko'tardingiz-da. Mana 22 nafar o'quvchimiz ko'zida hayajon, bir 5ta o'quvchimizni ota-onasi Rossiyaga bularni yig'latdingiz. Bu xursandchilik ko'z yoshi albatta bularni ota-onasi ham sog'-salomat keladilar. Yig'lama shabuna. Bu xursandchilik ko'z yoshlari, sog'inch ko'z yoshlari qilib qo'ydingiz-da Nilufarxon. Muborak bo'lsin Feruza tug'ilgan kuni. Albatta sizni bergan tarbiyasini, ustozlar bergan tarbiyani Feruza oqlaydi. Sizni ko'klarga ko'tarib aytganingizda inson bo'ladi kelajakda. Qarsaklar bilan xolos. O'quvchilar nomidan, dugonalar, yigit sinfdoshlaridan kimdan eshitamiz tabrik bugun o'quvchilar? Ismlaringizni bilmayman-da, o'zi aytib chaqiradi. Yaqin dugonalar yo'qmi? Tabriklamaymizmi bugun yaxshi? Marhamat. Timur. Boshlariga sog' bo'lgin. Ilohim, yana bir marta tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Yana kimni eshitamiz bugun tabrik? O'quvchilar. Chin dilimdan tabriklayman. Ilohim, sen bu tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rishni xohlayman. Sen o'zining xohlagan bir geçişini dilerim. Bu turgan günler köpünü görüntü. Dugun hocam, tabii ki. Kursa mısınız? Albert. Kayfet, ancak ötelerini mi? Karay. Bizden kamerada, ustaz canlılar, siz için en yakın bölgen
o'quvchi sinfdoshlaringiz guvohligida, bizning kameramiz guvohligida mana shu so'zlarim hamda ota-onam bergan tarbiyani oqlayman deb va'da berdingiz. Va'dani buzilgani uchun qanaqa jazo bor ekanligini bilasiz. Biz ushbu va'dani mana kameramizga bir-bir muhrlab qo'yamiz. Musofir yurtda yurgan onajonizlar, ustozjonlaringiz hamda o'quvchilaringiz guvohligida ko'nglingizga ozgina xursandchilik, ozgina quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'lik. Bugungi shukrona kuningiz, bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Hiç kimge bir may sevaman, hiç kimge bir may sevaman. Rahmat, aman olsun.